Buni narxini 8850 qo'yaman. 8800 ga Gentra. Mana ko'rishinglar Mexanika mumkin. ko'p, 23 bugun. Mexanikalar ko'p. Diska alohida tema. Круговая тонировка, Malibu rul, bar, чехол. 12 900 qo'yaman, yana tepasida kelishtirib chiroyli qilib beraman. 12 900 ga 24 do'stlar, 23 ga 24, 20. Bank, naqd hamisha любой mashinamga bo'laveradi. Arzon negativchiligi вообще maza qilaman lekin. Настроения larim ko'tarilib, maza qilib anaqa qilaman. O'zi negativ kam manda, bilasiz-ku. Rossiyada ishlab yurgan брат lar, bu video aynan siz uchun. Bilaman, siz Rossiyadasiz va uyim joyim deb mehnat qilib yuribsiz. Halol ishlab topgan pulingizni O'zbekistonga hech qanday foizlarsiz va yaxshi kursda yuborishingizga zo'r tavsiyam bor. Buning uchun Play Market yoki App Store'ga kirib, Yubor degan ilovani yuklab olasiz. Va ilovadan Rossiya nomeringiz bilan ro'yxatdan o'tasiz. Qarabsizki, Yubor ilovasi sizga xizmat qilishga tayyor. Ushbu ilova orqali siz Rossiyadan O'zbekistonga xohlang AQSh dollarida, xohlang so'mda pul yuborishingiz mumkin. Брат, o'ylab o'tirishni bas qiling, siz ham bir sinab ko'ring. Hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek G'anisher. Bugun 22-iyun, hafta kuniga yakshanba, Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Sergeli mashina bozoridan arzonroq Gentra so'ragan obunachilar uchun arzonchi Rustam akadan ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. G'anisher, Aka, yaxshimisiz? alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Keldingizmi? Tuzukmisiz? Rahmat, aka. Nima gap? Tinch aka, mana keldik. Eson omon yetib keldingizmi? Yana roppa rosa bir haftadan keyin aka ko'rishib turibmiz. Bismillah deb mana, assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, musofirdek aka ukalar, opa singillar, negativchilar, отдельно salom sizlarga, hammanglarga. Biza dadilmiz, xudo xohlasa, ishni boshlaymiz. Havoni Alisher, issiqligiga qaramasdan albatta. arzonroq Har mashinadan kuni ko'rsatamiz. bozordaman, har kuni. Dushanbadan yakshanbagacha ertalab 10 dan kechki 6 gacha bozordaman. Issiqda issiq demay, sovuqda sovuq demay Barter deydigan. mashina bo'lsa barter qilamiz, sotib oladigan mashina bo'lsa sotib olaveramiz, farqi yo'q. Trackermi, Monzami, 12mi, Gentrami, Cobaltmi, muammosi yo'q. Naqdga ham, nasiyaga ham U butun farqi yo'q. sota olmayotganlar bo'lsa, olib kelishsa naqd pulini berib sotib olaveramiz. Bemalol shunday shitir berib olib Muammo yo'q. qolaverasiz. Muammo yo'q. Yo'q, narx ko'tarmayapti, menga sotib bering desalar, olib kelib bersalar ham sotib beraveramiz. Shunaqa Bo'lsa variantlari ham bor. xalqimizga yordam bo'lsa, arzonchi Rustamda hamisha arzon deyishadi-yu. Shunday. Лайк, подписка, поддержка ayamanglar deyman-u. Shunaqa. Alisher birinchi очередь da deyman, ukam. 2016 mana yevrodan boshlaymiz, yevro mexanika. 2016 mexanika. Краска toza. Краска toza. 145 ming yurdi. Balonlarni ko'rishinglar mumkin. Salon holatlari. Чехол larimiz bor, monitorlar qo'yilgan. Benzinda yurgan mashinamiz. 16-yildan beri benzinda yuribdi bu mashina. 16-yil bir qo'l mashina, Optra, shu uchi diskalarida. Mana avtomat diskalarda. 145 ming yurdi, 2016. Buni narxini 8850 qo'yaman. 8800 ga Gentra nasiya savdo ham qilib berasizmi, aka? 12 ta viloyat nasiya savdo ham bo'ladi, lekin bank bo'lmaydi 16, o'zingiz bilasiz. 18 dan tepa bo'lishi kerak. Bankka emas, nasiyaga qilib berasiz. 8800 qo'ydim, tepasida yana kelsanglar kelishtirib beraman. Yana kami ham bor. Hop. 2015imiz mana yana. 3 15. paytda. Eng moda bo'lgan ranglardan biri bu ham. Мокрый asfalt. 172 ming yurdi, краска top toza. ABS bor, qo'shimcha ventilyatorlar qo'yilgan. Qo'yilgan. Mana ko'rishinglar mumkin. Avtomat Olmaysiz. lyuklarimiz bor. Mana bagajlari. Mana. Go'zallik salonigacha unaqa kirmagan mashina, haydab yurilgan holda Tayyorlanmagan. olib qilindi. Краска si toza, 172 ming yurdik, 2015, 12 ta viloyat o'sha nasiya savdo ham bo'laveradi. 9150 qo'yamiz, yana tepasida gaplashamiz. Lyukli bu. Bu 9150 avtomat Uch lyukli paytda. bo'lganiki. Shunaqa. Краска toza. Hop. Xo'sh. 2023imiz bor. Mexanika bu, aka. Mexanika. Mexanika, gazlari bor, tayyori. 99 ming yurdi. Без ABS ekan lekin. Ha, без ABS. ABS yo'qni ABS yo'q deymiz. Shunday, ABS без borini ABS. bor deymiz. Ko'rishinglar mumkin. Salonimiz. Зато metani bor, metani. Alisher. Unisi bo'lmasa bunisi bor. Ha, 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. Arzonchi Rustamda ketdi 10 700 qo'ydim mana shu mashinani, ana tepasida gaplashamiz. 10 700, 2023. 23. 23. Esinglarda qolsin. Narxlar qalay bo'lyapti? Narxlar zo'r. Kelgan odam bozor bilan bitta solishtirsa, Endi misol yana qaytib keladi. Narxi bilan narxi bor. U 99 ming yurgan, 23. Shunday. Metan gazi bilan 10 700 qo'ydim a. Misol uchun mana 1600 kilometr yurgan, 23 man bor. Пробег i kami. Ha, без пробег da, как. Buni ABSlari bor. Ha, ABSlari bor buni. ABS bor. Benzinda. Mana. 3700 yurgan, hop, 1600 yurgan narigisi ekan. Ha, bu 3700 yurgan. 3700 yurgan bu. Mana, ko'rishinglar Mexanika mumkin. ko'p, 23 bugun. Mexanikalar ko'p. Har xil variantidan bor bugun. Bor, bor. Mana bagajlari. U 10 700 edi aka. Bu qancha bo'ladi? Bu bunisi 12 950 qo'yamiz-da endi. ABS Без пробег bor, da Без bu. пробег, ha. Ha, misol qancha farq qiladi mana misol uchun. Kim? Borini bor deymiz, yo'g'ini yo'q deymiz. Unda ABS ham yo'q-da. Ha. Ha, bunda bor. Shuni hisobiga shunaqa. 2020 mana yana. Avtomat. Avtomat коробка miz 74 ming yurdi. ABS bor. Ko'rishinglar mumkin. Qo'shimcha ventilyatorlar. Qo'shimcha ventilyatorlar qo'yilgan. Balolarimiz holati yaxshi turibdi. 2020 avtomat, 74 ming yurdi. 74 ming пробег. Mana shu коленка sida краска si bor mana shu yerda. Bitta aybi mana shu. Borini bor deb sotaman man. Любой время, bilasiz, qanishi. Shunday aka. Mashina ideal mana bagajlari bilan. Lyukli, 3 paysi, запаска lar tushmagan. Buni ham endi arzonchi Rustam akalarda 12 ta viloyat Nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 11 600 qo'yaman, yana tepasida kelishtirib bonus ham bor, kuchda, hamma bonus kuchda. Xohlasa полный бак, xohlasa чехол, xohlasa pult, xohlasa тонировка ham gaplashib yuboraman bir yilga. Yoki Farqi yo'q. Notarius. Muammo yo'q, yoki notarius. Ha. Bu eskidan bor-u u narsamiz. U narx-navoga aloqasi yo'q uni. 11 600 deyapmiz, aka. Bonuslar alohida. 2020 mana. Qora so'ragan. Полный наворот. Go'zallik saloniga kirmagan hali. Ko'rishinglar mumkin. Mana. Yuvilmagan ham. Американка Motorlar faralar, changi bilan turibdi. Qo'shimcha ventilyator, ABS bor. Diska alohida tema. Круговая тонировка, Malibu rul, bar, чехол. Наворот ni zo'ri qilingan ekan lekin. Полный шумка. Ha, bagaj holatlari. Ko'rishinglar mumkin. Bu пробег i 75 ming bo'lyapti, 74 ming 600 qanchadir. Ha. Ha, 12 650 qo'yamiz. Yana tepasida gaplashamiz. 12 650 ga. Nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. Ne gap yo'q. Assalomu alaykum. Hormanglar akalar. Tuzukmisizlar, tinchmisizlar? 2022 mana. 22. 30 ming yurdi mashinamiz. ABS Oq bor. so'rashganlarga, kam yurgan so'rayotishibdi. Yaxshi balonlar. Oq avtomatidan. Ha, bagaj holatlari, anaqa salonlari. Monitorlar qo'yilgan. Краска top-toza, Alisher. Краска si toza buni. Ha, 30 ming yurdi. Запаска lar ko'rishinglar mumkin. Germetiklari bilan top toza turibdi mashina. 2022. Endi mashina ham olishni o'zi bo'lmayapti. Arzon tursam 12 ta viloyat Nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 13 700 dollar qo'yamiz, yana tepasida kelishtirib beramiz. 13 700 ga. Kami bo'ladi. Kami bor. 2024 zavod gaz. Ma asla deydiganlarga ham aka bu. Ha, 2800 kilometr yurdi. 2008 заводской metan gazli, qora. ABSlari bor, hamma narsasi ABS bor. bor. Qora so'rashganlarga. Texpasport ham 24. Texpasportlar. Afamrena bo'lsa ham 24. Toza 24 ga 24 chiqqan. 24 ta o'zi. Bu alohida заказной mashinada. Ha. Ideal turibdi, ko'ryapti. Kamyob. Заводской gaz. Kamyoblaridan qoraga заводской gazlisi. 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 12 900 qo'yaman, yana tepasida kelishtirib chiroyli qilib beraman. 12 900 ga 24, do'stlar, 23 ga 24, 24 bo'lib chiqqan. Texpasportlari 24 ekan buni. 2019 mana zavod gazimiz. Mexanika. Mexanika. ABSlarimiz bor, заводской gaz, qo'shimcha ventilyatorlar qo'yilgan. Balonlarimiz ham yaxshi holatda turibdi. Salonimizni ham ko'rishingiz mumkin. Bu bagajlari. Bu ham заводской. Zapaska hammasi joyida. Buni 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Arzonchi Rustam akalarda 9800 qo'yamiz. 9800 ga. 819 zavod gaz, faqat mana shu yerda kraskasi bor, kalinkasida. Mana yetib o'ting. Bitta aybi shu yerda do'stlar. Shu ko'rishsa bilishadi qayerda nima kraska, qaysi mashinaga qo'yapman. Misol uchun, tushunish tushunmaschilik bo'lmasin deb hammasini aytib o'taman. Ana shu Xohlasa yana ham tekshiraverishadi. Bemalol kelib tekshirib olasiz. 2021imiz mana oqimiz. 21 avtomat. 88 ming yurdi mashinamiz. Propani bor ekan buni. Metan. Metanmi? 4-pokoleniya metan bo'ladi. Metani bor. Заводской reduktorlar qo'yilgan. Bu yoqqa turgan ekan. Qo'shimcha ventilyator. Balonlar yaxshi Kraska holatda. toza. Chexollarimiz bor. Metani zapaska. Tushmagan. 2021 88 ming yurdi. 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. 12600 qo'ydim, tepasida yana gaplashamiz. Kami bo'ladi yana. Kami bo'ladi. 2020 mana Mokri so'rayotishibdi bu kommentlardan ham yozib. Mana Ha. 20 ni tozasini olib chiqib qo'ydi. Benzinda. 61 ming yurdi mashinamiz. ABS bor, qo'shimcha ventilyatorlar qo'yilgan, mashina benzinda. Bolalarimiz holatini ham ko'rishingiz mumkin. Kraska toza. Mana shu. Top toza. Ha, 2020 mana. Ana. Buni endi 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 11700 qo'yamiz, tepasida gaplashamiz. 11700 kami bor. Kami bor. 2022 mana Alisher. Qora bayir so'rashganlarga. Avtomati. Optra amerikankalar. 38 ming yurdi. ABS bor. 38 ming probeg bo'lgan bu. Kraska toza. Monitor, Fortuna balonlar qo'yilgan. tonik, 908 pult. Bagajlari. 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd hamisha любой mashinamga bo'laveradi. Aha. Arzonchi Rustamda 13850 qo'ydim, yana tepasida gaplashamiz. 13850 ga kami 22 bo'ladi. yili 38 ming yurgan. Bonuslari bilan birga. Bonuslari bilan birga. Mexanika yo'qmi boshqa? 2018 mana. Alisher. 18 mexanika. Metallari bor. 97 ming yurgan mashina. Hali bir kurgan bo'lmadi. Ha, bagajlari. Buni bitta chap qanoti, oldi qanotida kraskasi bor. Kriloda. Ha. Bitta shu krilo oldi. Chap Shofer qanotida tarafda. kraskasi bor. 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Arzonchi Rustamda 8750 qo'ydim men shu mashinani. 8750 ga Gentra. Kelinglar ana, ulgurib qolinglar. Bugun arzonlardan ko'p bo'ldi haqiqatdan. Balon. 2019 mana ikkita. Hasan Husan aka uka deb bo'lib turishibdi. Holati bir xilmi aka? Bittasi 71 ming yurgan, bittasi 90 ming. Aha. Xo'sh, bittasida polni shumka. Bunisi shumka bo'lgan. Bunisi, bunisi bo'lgan. Ha, bunisi shumka. 96 ming yurgan bunisi. Kraska toza, любой joyda tekshirtirib olishadi. 96 ming yurgan, 71 ming yurgan. Hasan Husan. Ha. Ko'rsatib o'tamiz hozir buni. Alisher. Polni shumka mashina bu. Taglari bilan Birinchisi bu. shumka bo'lgan ekan. 96 ming yurgan. Bunisini keling endi. Bunisini ham ko'rsataveraylik. Narxi bir xilda baribir. Shunday. 19 u ham 19, bu ham 19. Avtomat. 908 pultlar mana. 908 pult, rullar qo'yilgan ekan Rullar bunga. yaxshi rullar. Buni ustida shumka bor, bunda pult, misol uchun rul bor. Bir-birini qoplab ketadi, to'g'rimi? Qaysi birini olsa ham, ikkalasida ham Narsasi bor. Narsasi bor haqiqatda. Shu ikkita 19-imiz Hasan Husanni endi 12 ta bo'ladi, o'sha nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. Arzon tushsa 11,5 dan qo'yaman, yana tepasida kelishtirib beraman. 11,5 mingdan Chiroyli kami qilib bo'ladi. kelishtirib bosamiz. 2023 ga 24 bu ham. Mexanika. Mexanika. 1600 kilometr yurgani bu. Hali unaqa katta пробег ham hisoblanmaydi. 1600, 2000, 3000 lar. Ko'rishinglar mumkin salonimizda ham. Краска toza. Mana bagaj holatlari. Hidlari bilan turibdi mashina. Mashina Mastlar. pachka hidi kelib. 1600 kilometr yurdi borib. Buni 12 ta bo'ladi, o'sha nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 13 ming qo'yamiz buni. 13 Tepasida mingga. gaplashamiz. 23 ga 24, 13 ming. Kelinglar mana. Ulgurib qolishsin obunachilarimiz, a? Ana. 2019 91 ming yurdi bu ham. Benzinda. Benzinda. Краска toza. 2019 91 ming yurdi. Краска toza. 12 ta bo'ladi, narsa savdo, bank, naqd bo'laveradi. 11 400 qo'yamiz, yana tepasida kelishtirib beramiz. 11 400 ga Yana kami kami bor. bor. Kelishtirib chiroyli qilib beraman. Shunda. Bitta yomoni bor lekin 22 ni narxidan qo'rqib ketishmasa bo'ldi. Qorami aka? Ha, Diskasini Наворот- o'zi gapiraveryapti-ku uni. Ha, наворот da gapirmasangiz ham bo'ladi hozir. Original amerikanka. Полный Black Piano. Qo'shimcha ventilyatori bor, ABS bor. Yana nimadirlar qilingan ekan, o'tkazilgan. Apparaturalari bor. 56 ming Diska. yurdi, 2022. Круговой тонировка. Краска toza. Oh, Malibu rul, bar. Ha, bufer, mufer. Samofer apparaturalar qo'yilgan, shu turish beriladi. Ha, hammasi shu turishda ketadi. Balon diska. Краска top toza 2022 56 ming yurdi. Тонировка lari bor, ruxsati. 12 ta viloyat nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 14 750 qo'yamiz, yana tepasida gaplashib tashlaymiz. 14 750 ga, do'stlar. Mana maza qilib katta bolalar minaman degandan mana bitta olib chiqib qo'ydi u. Tap tayyor qilib qo'yilgani bu. Shunaqa. Mashina ideal. Muammo yo'q mana mashinalarda. Endi Shunda. shu bitta 18-imiz o'sha yerda qoldi. Gaplashib turishuvdi. Ha, boya Olmadik-ku, ha. Klientlar ichiga o'tirib Shuni gaplashayotgan edi. ko'rsatib o'tamiz. Va alaykum assalom. Va ukajonim, qanaqasan? Yaxshimi ishlaring? Mana 18-imiz mana. Boya endi gaplashib turishganiga bezovta qilmaylik dedi, qani. Shunda. 110 ming yurdi metan gazi bilan. Metan, ABS, Optra американка original. Original faralar qo'yilgan. Тонировка 1 yil. Hali 1 yil bor. Ha. Ye 11 gap. oyu 20 kun qolibdi. Почти 1 yil. Ha. Чехол lar 110 qilingan. ming yurdi. Qani sher. Mana shu eshikda краска bor. Mana shu eshikda, shopirda eshigini o'zida. Borini bor deb sotaman, baraka topkur. Пятно bo'lsa ham aytaman, a, bilasiz. Shunday. Buni eshigida mana shu qornida. Qirib olinganiga sepilgan ekan. Ha. Mana bagaj holatlari. Metan gaz 4-поколение 110 ming yurdi 2018. Mana mashina ideal. Arzon tursamda hamisha arzon bo'lgan. 12 ta viloyat nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 10 850 qo'ydim shu mashinani. Tepasida yana 1850 gaplashib tashlaymiz. Avtomati. Lyukli deb qo'ying yana. Lyukli. Yana nima kerak deng. Shunda тонировка, hamma narsasi bor. Shunaqa qilib G'anisher mashinalarni olib oldik. Undan oshiq ko'rsatdik adashmasam. Ha, endi Ancha. mashina ham olishni o'zi bo'lmayapti. Shunday. Bu yuzdan ko'ryapsiz, mana ko'p bozorchilarni qo'li bo'sh. Boshqa. Mana amallab endi o'tdan bu yerdan Olib turibmiz endi. Shunday aka, bozorda oxiri ham bo'sh, ba'zi bu taraflar ham bo'sh Shunaqa mana turibdi. bu ham bo'm-bo'sh bo'lyotibdi. Rustam aka, keyin masalan hozir dollar kursi o'zgarib pastga qarab ketyapti-ki. Ha. Narx navoga qanday ta'siri bor Narx-navo qilyapti? o'zi o'shandoq turibdi. Oldingi hafta ham shunaqa qo'yyotgandim. Masalan 10 ming bo'lsa, dollar tushib ketganiga so'mga hisoblab olinganda qilmaymiz, dollarda olib, dollarda sotamiz. o'sha turishda turibdi. O'sha turishda turibdi. Olganlar yutyapti misol uchun. Buni olib qaraganda so'mga hisoblab olayotganlar yutyapti hozir. Yutyapti, ha, shunaqa, shunaqa. Gap yo'q aka. Shunaqa qilib mana arzonchi Rustamga obunalar bo'lib qo'yinglar Instagramga. Telegram kanalimiz bor. Shunday. Mana Ilhom tog'a bor. Bularga ham obuna bo'lib qo'yinglar. G'anisher ukamiz mana birinchi o'sha yerda qizartirib tashlanglar, sersalarni bosib tashlanglar. Layklarni ayab tashlamanglar deydi. Rahmat aka. Musofirda yurgan aka ukalarimizga ming rahmat. Opa singilmi, aka ukami, otaxonmi, onaxonmi, hammaligisiga ming rahmat. Hammaligisi kuzatib, qachon videoga chiqasiz deb telefon qilganlar ham bo'ldi-da, bir hafta dam olganimizdan unda. Kuzatadiganlar bor. Endi tinishmaydi bular. Gap yo'q aka. Negativchiligi вообще maza qilaman lekin. Настроения larim ko'tarilib, maza qilib anaqa qilaman. O'zi negativ kam manda bilasiz-ku. Shunday. Unaqa ko'p emas. Endi baribir ularga ham rahmat deb qo'yish kerak-da. Ularga ham alohida Usiz ish bo'lmaydi. Ularga ham e'tibor qilish kerak aka. Shunaqa. Rustam aka, endi qandaydir savollarni bermagan bo'lsam, yana ham qo'shimcha ma'lumotlar uchun ekranda nomeringizni yozib qoldiraman. Qiziqqanlar Nomerlarimiz bo'lsa. bor. Bemalol aloqaga chiqib telefon qilaverishsin. Maniki tushisha olmasa ikkinchi nomerim bor misol. Shunday. Maniki Instagramdan ham qilinadi, YouTube'dan qilinadi, TikTok'dan qilinadi. Hamma yoqda xullas arzonchi Rustam aylanib yotibdi xullas. Har kuni bozordasiz. Har kuni dushanbadan yakshanbagacha bozordaman, muammo yo'q, kelaverishsin. Gay ham ishlaydi, notarius ham ishlaydi, muammo yo'q. Bir kunda hal qilib beraverasiz. 3-4 soatda ishligisini hal qilib jo'nataman. Qo'ldan Gap yo'q kelgancha. aka. Sotiladigan o'sha mashinalarni boshida yetib o'tdim, olib kelaversin, aloqaga chiqishsa gaplashib olamiz. Shunday. Kunlik ma'lumotlarni Instagram, Telegramdan olishadi. Siz bilan keyingi haftada ko'rishguncha aka, rahmat. Rahmat kattakon, qanashi? Rahmat aka, charchamang. Yaxshilikda ko'rishamiz. Rahmat.